Ketdi. Man sizga hozir topishma beraman, javobini topishingiz kerak. Ketdi, qarang. Kerakki. To'g'ri. Uchta flomasterni joyini alishtirasizda, shunda qarang. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, to'g'rimi? To'rtta наоборот iga bo'lishi kerak. Bu yoqdan bir, ikki, uch, to'rt bo'lishi kerak. Faqat uchta flomaster joyini alishtira olasiz. Tushundingiz? Uchtasini deyapsan. И xuddi shunaqa, faqat bu tomonga bo'lib qolishi kerak. Bu shu наоборот mana bunaqa bo'lishi kerak, tushundingizku? Har bitta xato qilgan ход ingizga bitta желание aytaman. Ha, bo'ldi. Aa, ko'rganmisiz buni? Yo'q, qara, qara, mana ko'rmagan odamga tushuntiraman. O'zing aytding-ku, teskari bo'lishi kerak deb. Обратное мышление. Mana bu yerda, значит, boshida bir bo'lishi kerak, mana bu ikki bo'lishi kerak. Уже bo'ldi, mana bilan olyapmanda, nariyoqqa qo'yishim kerak, значит, bir qatdan olaman desam, qara, o'zi tushib beryapti. Лайк, подписка bo'lyapti. Narsalar oldirib olmoqchi edim.